O'zini taqvodordek ko'rsatishdan oson narsa yo'q. Soqol, do'ppi, salla, uzun ko'ynak bo'ldi. Biz uni taqvodor deb o'ylaymiz. Shuning uchun jog'idek ro'moliga, jog'idek soqoliga, boshidagi do'ppi sallasiga, uzun narsasiga aldanib qolmang. Buni munofiq ham, fosiq ham, johil ham, kofir ham, taqvodor ham kiyaveradi bu narsa. Kiyaveradi. Nima bo'lsa, 200 mingga beradi. Soqol tek qo'ysa o'sadigan jog'dek tuk bu. Bo'ldimi shu? Yo'q. Jog'dek ro'molga aldanib qolmang. Hijobni ichida fohishami? Hijobni ichida muslimami degan savol bor. Savol bor-da, do'ppini tagida mashinnik, qimorvoz, kazzobmi yo do'ppini tagida yaxshi musulmonmi? Kiyaveradi liboy. Birovni ko'tini ko'ylab yozuvchilik qilgan pisir ham kiyaveradi buni.